Assalomu alaykum. Sayohatni va sayyohlarni sevuvchi qadrli teletomoshabinlarimiz, omonmisiz? Bilasizmi, sayohatlarni yoqtirmaydigan inson o'zi bo'lmasa kerak. Har bir sayohat qilgan insonning birinchi o'rinda dunyo qarashi kengayadi va turli xil sohalarga oid bilimlarga ega bo'lishi mumkin. Biz ham bugun ijodiy guruhimiz bilan birgalikda Shvetsariyaga, to'g'rirog'i O'zbekistonning Shvetsariyasi bo'lgan Zomin tumaniga yo'l olmoqdamiz. Qiziqarli sarguzashtlarga boy ko'rsatuvimiz endi boshlanmoqda. Ekran qarshisiga yaqinroq o'tirib olishingizni tavsiya qilamiz. Qani ketdik. Tomoshabinlar, biz Jizzax viloyatining Zomin tumaniga yetib keldik va yo'limizda mana bunday korxonani uchratdik. Ishimizga qaraganda bu yerda pillani qayta ishlashar ekan. Keling, bu haqda batafsilroq ma'lumot olish uchun ichkariga kiramiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Biz dunyo bo'ylab telekanal agroturizm ko'rsatuv ijodkorlarimiz. O'zingizni tanishtirsangiz, iltimos. Men Nahalov Qilichbek, mana shu Zomin aspektorlasining rahbari bo'laman. Qilichbek aka, mana shu korxonani faoliyati haqida bizga to'liqroq ma'lumot bersangiz. Korxonamiz 2017 yil O'zbek ipak sanoati tomonidan tashkil topgan. Bugungi kunda pilla qayta ishlash bilan shug'ullanamiz. Bir yillik pilla ishlab chiqarish quvvatimiz 400 tonna to'l pilla. Asosan chet bilan shartnoma qilingan. Turkiya, Xitoy, Eron shartnoma faqat eksport qilib ichki bozor sotilmaydi. Voy, siz chetga ip tolalarini yetkazib berasiz. Shunday. Jarayon bilan tanishsak bo'ladimi? Jarayon bilan ishlarida batafsil tushuntirib berasizmi? Keyingilarroq. Ketdik. Birinchi ish pilla pishirishdan boshlanadi. Bug bilan pishadi. Tayyor pillalar kabi qozonlarga zafar qozon deyiladi, o'sha tarqatiladi. Xitoy uskunasida o'zlari kerak pillalarni olib ishlataveradi. Nima uchun bug'da pishiriladi? Pillaning ipakchanligi chiqish uchun. Nimasi chiqish uchun? Ipchanligi chiqsa, xom pilladan ip chiqmaydi. Bu yerda yuvilar ekanda pilla. Yuvilib, bu yerda tayyor mahsulot chiqadi-da, ikki xil turga bo'linadi. 310, 429 mayin, qalin ipak deyiladi-da. Ko'proq hozirgi kunda mayin ipakka talab bo'lgani uchun mayin ipak chiqarilyapti hozir. 429 ipak. Moslama qozonimiz mana shu. Mana shunda mana pilla bug' bilan pishiriladi mana. İpek çanlığı çıkarlar bunu. Tayyor ipek bunu. Tolanı ajratib berarkan da bu. Agar yaxshi pişmese tola çıkmaydı. Şunun için bu burada pişiriş sababı mana shu. Tayyor pillamız mana zafar qozonga keladi. Bunu bu yoqda yana bug bilan yana pişirilyapti. Qarang mana. Bunu bu ipek tolasını ajratib beryapti mana hammasini. Mana bundan keyin bu yoqqa qo'yadi. Tayyor pillani mana o'zlari aravachasi bor mana. Aravachasi o'zi avtomatik hisob beradi mana. Mana hozir pillamizni mana bu yerda mana 8 tadan 9 tagacha oladi donasi. Nechtagacha? 8 9 ta bo'ladi. Mayin ipakniki. Har bittasi o'zi kerakmi oladi mana. Bu yerda kamaysa o'zi olaveradi. Biz qo'l bilan tashlanmaydi. Demak, yaxshi tolasini olib qoladi, yaxshi pillani olib qoladi. Yaxshi, yaxshisini oladi. O'z agar ipakchanligi yo'q bo'lsa, o'zini chiqadi bu yoqqa o'tib ketmaydi. Demak, sifatli tola olish uchun nimalarga ahamiyat berish kerak, Qilichbek aka? Sifatli tola olish uchun mutaxassis kerak bizga. Mutaxassis bizga O'zbek ipak sanoat uyushmamiz bor. O'sha uyushmadan kadrlar keladi bizga. Biz uchun katta yordam beradi O'zbek ipak sanoati. O'zimiz urug'ni olib kelamiz, Xitoy davlatidan, respublikasidan. 5 ta tumanga tarqatamiz o'zimiz. Pilla tayyor bo'lgandan keyin qaytib o'zimiz sotib olib, qayta ishlaymiz bizlar.
Bir perimot kederler. Bir kaytoras. Hayır mahsulün bir kederler. Bu hemen ısık par bulan işleydi. Bu hayır mahsulot. Malum uşlap korsam. Değil mi o değil mi? Benimce cüdeyem bir sıfatlı, hem yaltırap durdu. Sır boğması kılıç beyeke, bana şu bitti pille donasıdan neçin metrelik ip hasıl buladı? Bir dono pilladan ne bayağı ipek çanlığı karaladı, 80 metreden 120 metre geçe çıkardı uzunluğu. Şuna uzunlukta çıkardı? Şuna çıkardı. 120 metre çıkardıken pillalar sıfatlı pilla diyorlardı. Pilla bakışın birinci oranında azıcık bazamız yer açık gerek de. Hadi yenge bu tümağından 1,5 miktar lalmi koruyor o gelmez. Hamması yerdekiden su alınıp dirindajdan. Tutzor kılıç için. Tutzor. Kurtuları için, ipek kurtuları için. İpek kurtuları için tutzor. Ozgı bazası. Bana bu kızımız mı akıllı yaptılar bu yerde? Tayor ipti, kalavanı mı tike yaptı bu. Aha. Tike şöyle hemen bir yoldan boşlanadı. Tikeydiler mi? Assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm. Harmaya yakışı mısın? Yakışı rahmet. Ne iş becerasız bu yerde? Bu jarayonda bu barabanlarni tikish bilan shug'ullanaman. Nima uchun tikiladi endi? İp tarqab ketmasligi uchun va ichkarida press qilinadi va tayyor xomashyo tayyor bo'ladi. Buni tikadida buni chiqarib oladida, chiqarganda buni sochilib ketmasligi uchun tikiladi. Mahkam bo'lishi. Mahkam bo'lishi uchun, a? Men sizga oxirgi jarayonda ham ko'rsataymen sizga. Albatta. Assalomu alaykum, xormayasiz. Nima ish qilyapsiz? Biz bu yerda tikilgan iplarni pressga tayyorlayapmiz, ya'ni eksportga tayyor holatga keltirish uchun. Juda yaxshi. Tayyor mahsulot bitta pressiz 5 kilo, 205 kilo, 300 chiqadi. Tayyor presslarimiz mana bu yerda turibdi mana. Ko'rsangiz ham ushlab bo'ladi bemalol. Qani ushlab ko'raylik bo'lmasa. Yana qayta ishlash uchun rang beriladi. Şu ipak mato nimaga kerak bo'lsa ishlatsangiz bo'ladi. İpek tolasini silliq bo'lishida, bir qayishqoq yumshoq bo'lishida nimalardir kimyoviy moddalar bilan ishlov berasizmi? Yo'q. Kimyoviy modda ishlov berilmaydi. Hammasi tabiiy jarayon. Hammasi tabiiy jarayon. Boshqa bir viloyatlarda masalan suvga yumshatish uchun dori qo'shiladi. Bizniki suvimiz 200 metrdan chiqadi. O'zi tabiiy ishlanadi. Shirin suvdan ishlanadi-da. Toza suvdan. Mana biz hozir Zomon tumanidagi Jizzax organik klasterga yetib keldik. Bu yer haqida to'liqroq ma'lumot olishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum Mumtoz aka. Biz dunyo bo'ylab telekanal agroturizm ko'rsatuv ijodkorlarimiz. Shukr sizlar. Shu texnikalarni hozir ko'rikdan o'tkazyapmiz. Mavsum tugagandan so'ng biz chet eldan chorva yirik shoxli mollar keltirish rejaga qo'yilgan edi. Hozir reja hozir bajarildi qisman. Az 4700'ga yakın qora mol az kelgan biz yani şu tashkilotimizda. Chorva mollarini oziqa bazasini yaratish maqsadida bizga 10700 gektar yer ajratilgan. Hozir kunda biz 5600 yer maydonida qishloq xo'jaligi ekinlarini ekib yetishtirdik. G'alla ekinlari, keyin oziqa bob ekinlar makka, beda. Demak, mana shu hududning o'zida o'sha chorva mollarini oziq-ovqatlarini ham yetishtiryapsiz. Bizga keltirilgan shu chorva mollarini oziq-ovqatini ta'minlash uchun shu yer maydoni ajratilgan. Qolgan yerlarimizni keyingi mavsumga hozir tayyorlaymiz. U yerlar masalan 30 yildan bir ishlanmagan yerlar bor. Shunaqa shu yerlarni hozir biz bonitetini ko'tarish uchun uni meliorasiya holatlarini yaxshilash uchun ishlov olib boryapmiz. Bunga bizani sharoitimiz bor, bunga texnologiya ham bor. Xudo xolasi bu qolgan 4,5 ming gektar yerimizni ham qo'shimcha yer qilib o'zimizda shu yetishtiramiz.
Şu maydonlarda ham. Qaysi davlatdan endi chorva mollarini olib kelyapsiz? Chorva mollari asosan Yevropa, Amerika Qo'shma Shtatlaridan. 164 ga yaqin hozir mana qishloq xo'jalik texnikalarini ko'ryapsizlar. Bir qismi shu yerda, bir qismi boshqa maydonchamizda. Zamonaviy, o'sha Yevropadan keltirilgan texnikalar. Shu aytgan chorva mollaringizni ichkariga kirib ko'rsak bo'ladimi? Albatta, albatta. Hozir borib, joyida ko'rib, keyin uni chet eldan kelgan mutaxassislarimiz bor, Kanadadan kelgan ayniqsa bir yaxshi mutaxassisimiz bor. Qani unda o'sha chorva mollari tomon yo'l olamiz. Hozir mana shu chorva mollari yetishtiriladigan maydonchada turibmiz va meni yonimda kanadalik mutaxassis turibdilar. Biz bulardan mana shu chorvachilik kompleks haqida qisqacha ma'lumot olishga harakat qilamiz. Good afternoon. Good afternoon. Can you brief information about this complex? Yeah, so this particular facility. Ushbu majmuamiz 3000 boshli qora mollarga moslashtirilgan. Hozirgi kunda bu yerda 2145 dona Amerikadan keltirilgan mollar hamda bir vaqtning o'zida 600 dona Rossiyadan keltirilgan mollar qishlayapti. This is Uzbekistan and the climate how is it changed? Can you brief information about these cows life in Uzbekistan because it is different climate, yes? Yeah. Uzbekistan and Yeah, last week here in Uzbekistan was more similar to the climate. Bu kompleksimizda asosan 3 xil: qizil va qora anguslar hamda Gifford qoramozotlari parvarishlanadi. Ular tabiatga, iqlimga tez moslashuvchan va bir vaqtning o'zida go'sht berish mahsuldorligi ham juda yuqori. Biz ham ulardan asosan go'sht mahsulotini olish uchun boqyapmiz. Hozirgi paytda ularni iqlimiga moslashtirish jarayonlari ketyapti. Qora mollarni sovuq va issiq havodan asrash uchun kerakli chora-tadbirlarni ko'rganmiz. Sovuq tushsa, shamol va qordan maxsus soyabonlar orqali himoyalaymiz. This food is changed in Uzbekistan. The food would be somewhat different than, you know, each Ovqatlanishga keladigan bo'lsak, ularga hech qanday maxsus oziq-ovqat mahsulotlarini bermaymiz. Faqatgina siloj, sinash, somon va beda aralashmalarini beryapmiz. Bu mollarimiz uchun qishlovchi maxsus maydon hisoblanadi. Okay. Have you ever faced some difficulties when you come here? Yeah, you know, it's a big project and there's lots of... Ha, bu katta loyiha. Bilasiz, har qanday ishni boshlayotganda o'ziga yarasha qiyinchiliklar bo'ldi. Ammo kun sayin jamoamiz bilan tajribamiz ortib borayotgan sari qora mollarimizga ham kun sayin yengil. Bizga hukumat katta yordam beryapti. Shu boisdan kun sayin ishimiz osonlashib bormoqda. And progressive things here in the country. So, keling, agar mumkin bo'lsa, suhbatimizni mashinada davom ettirsak. Okay. Good job. This is your car. Yeah. Mini car. Okay. Marmar mol go'shti olish uchun novoslar va sigirlarni yetishtirish jarayoni texnologiyalarga qat'iy rioya qilgan holda olib boriladi. Marmar mol go'shti o'zining ta'mi va mayin konsistensiyasi hamda sifatning yuqoriligi bilan ajralib turadi. Biz bugungi kunda ularni mahalliy bozorlarga ham chiqaryapmiz. Marmar go'shtdan tayyorlangan taomlarning ham mazasi o'zgacha bo'ladi. Masalan, steklar ham asosan marmar go'shtdan tayyorlanadi. Ushbu go'shtning yana o'ziga xos tomoni kesilganda go'sht tekis, marmar toshni eslatadi. Aynan go'shtdagi yog'larning mayda joylashuvi tayyorlanish jarayonida o'zgacha ta'm va maylikni beradi. AQShda mol go'shti uning sifati va marmardagi bilan baholanadi. Bu yerda ishlash va yashash uchun barcha sharoitlar yaratilgan. O'zbekistonning tabiati va odamlari menga juda yoqdi. Ammo afsuski oilam yonimda emas. How about Uzbek traditional food?
O'zbekistonda albatta osh va shashlik juda yoqdi. Yozda esa qovun, tarvuzlar hamda mazali pomidor va bodring mahsulotlarini ta'riflashga til ojiz. And fresh cucumbers and tomatoes and things like that, it's quite enjoyable, so. Okay. Yeah. Mana aziz teletomoshabinlar, biz hozir Zomin tumani suv omborida turibmiz. Bilasizmi, bu yerda kech bo'lib qolishiga qaramasdan biz to'xtaganimizning sababi tabiatni ko'rib turibsiz, juda ham chiroyli. Biz hozir Zomin tumanidagi Duoba qishlog'iga yo'l olganmiz va ko'rib turganingizdek, mana bunday ajoyib tabiat manzarasidan bahra olish uchun suv omborida to'xtashga qaror qildik. Keling, mana shunday ajoyib manzarani kamera xotiralariga muhrlaymiz. Assalomu alaykum. Assalom. Hormay, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Mana qosh qorayganiga qaramasdan sizlar qozonda non yopayapsiz. Nechta yasadingiz endi hozir? 5ta yasadim. 5ta yasadingiz? Nimaga tandirda yopsangiz bo'lmasmidi? Tandirda ham yopamiz o'zimiz ishga. Tandirda o'zingiz ishga. Bu zakaz beradi. Qozon patir deb keladi, shu ta'mi ham boshqacha bo'ladi. Ta'mi boshqacha bo'ladi. Qozondagi boshqacha bor, tandirdagi bilan qozondagi farqi bor.
Süt koşamız, susuz bo'lmaydi, çünkü qotib qoladi, ishmaydi. Suv, drojni qo'shamiz. Menga ham bir o'rgatasiz endi hozir, ha? Harakat qilib ko'raman qozonda non yopishga. Qancha muddatda tayyor bo'ladi endi mana shu? Bittasini. Bittasi 15 minutlarda pishadi, lekin yasab qo'ysa. Tez pishar ekan-a? Faqat lekin xamiri 1 soat turadi. Osh kerak-da. Oshmagan xamir bal niq bo'lib pishmay qoladi-da. De ikki talab pishiramiz vaqtdan yetish uchun, tezroq bo'lish uchun. Tepasiga pastga qo'yasiz. O'tin ham, ekonom ham tezroq pishadi ikki talab. Juda yaxshi. Qachon yopishni boshlagansiz endi? Mana qad yarim soat bo'ldi yopganiga. 1 soat bo'lib qoldi-yu. Demak, endi qozonni qizdiriladi. Qozonni tagiga yog'mi, nimadir suriladimi? Yo'q. Yopish uchun? Yo'q. Betini tutashaydi patirdan. Qozon patirdi, keyin beti qotgandan keyin yuzini qotishi kerak. Yuzi qotishi kerak. Qotishi kerak ekan-da. Siz yasang endi beray, ko'rsat. Qani, harakat qilaman. Sal-sal un sepmasak, qo'lga yopishadi. Qo'lga yopishadi, mana yasang. Bir de ne yiyorsa ne yiyorsa işte. Ha. Yumuşak ekan. Doğru kılıyor mu? Ha, orta merge. Yoki yana bor mu? Yana azgina qilaman. Tushgandan keyin yig'iladi-da bu. Ha. Shuncha kattaroq yasasa. Qalin mi yupqam endi? Qalin qilyapman. Qalin ham qalin. Bo'ldimi? Demek dam oladi. Rahmat. Yurak chiqib ketmasin. Chiqib ketmasin ko'raylikchi. Tayyor bo'ldi. Keling endi men sizga olishingizga yordam bersam. Kapkur bilan shu tushgasdan aylantirib ayar. Tegi olib ketmaydimi buni? Qilish talab qilasiz. Ha, shunday aylantirib o'tiringiz. Hidi boshqacha ekan, qanaqa issiq. Issiq bo'lgani uchunmi yoki nima? Hali aylantiravering, aylantiravering. Buni sirtaga olib qo'yib qo'y. Yopishib qo'yib qo'zing. Bitta ko'rmasin. Yo, bo'ldi, olindi. Qo'limni yerga tishak. Shu o'rikli qozon patirlarini ta'm boshqacha bo'lishida bu yerning tabiati, havosi ham bir o'ziga xos o'rin egallaydi. Qancha muddat qizdiriladi qozon? 3 soat qizdiriladi. 3 soat qizdiriladi. Olov past balandligiga qarab. Olovimiz baland bo'lsa, tezroq qovuraymiz. Qanday o'shiyman? Ketadi o'zi. Mana.
har bir ishni o'z ustasi qilgan ma'qul ko'rib turganingizdek. Biroz men qilgan non ozgina o'xshamadi, yopishib qoldi. Lekin mana ustalarini yonimda turibdi. Ustalari yordam berishyapti menga. Yaxshimi nonimiz? Nimasi? Ko'ramiz. Ko'rib turganingizdek, tayyor bo'lgan, ya'ni yarim tayyor bo'lgan nonimizning ustiga sut bilan ishlov berilar ekan, chunki sut albatta nonni yaltirashiga va qizarib chiqishiga yordam berar ekan. Endi nonimizni o'g'iramiz. Sut bilan ishlov beramiz yana. Tayyor bo'ldi, buni sotdashmasam. Pishganini qayerdan bilishim mumkin? Hammasi qizarayapti, olayapmiz. Ketganmizda. Yo, aytingda qanday bilishim mumkin? Sizmi? Biz sezamiz o'zimiz pishiraverib. Men qanday sezay? Bilmasam endi. Yo, mana yeb ko'rmayapsiz. Ko'ryapman, mana mana bu qozondagi non, mana ko'rsating. Qizarib turibdi. Hali pishgan yo'q. Qizarmagan. Shuni endi qo'yib boramiz-da. Chekkalari ham yaxshilab qizarib, olov orqasi bilan orqasini pishirsa, cho'q betini qizartadi-da. Yuzini. Yuzini. Chinarli. O'rganib oldim, harakat qilaman uyda. Katta hajmdagi emas, kichkina hajmdagini qilib ko'rishga harakat qilaman. Eng kichkinasini qilyapmiz. Bundan ham kattalar pishiramiz. A, bu eng kichkinasimi? Kattasi qancha bo'ladi? Qozoncha bo'ladi-da. Un uchun maxsus qozonlar tayyorlab qo'yganmisiz? Kichkina qozonga ham katta qilib pishiramiz. Faqat yupqaro bo'lsa kerak-a nazarimda. Yo, u ham shunday ishlaydi. Sut qo'shganingizdan keyin, durosh qo'shib, ichiga moy qo'shganingizdan keyin pishib chiqaveradi. Ketar ekan. Tayyor bo'ldi nazarimda. Men yana adashdim. Bizda qozon patirdi avvallari choponlar dalaga qo'y boqishgan. O'shanda tandir bo'lmagan, non yeyish kerak, pastga tushib kela olmagan, qo'yning orqasidan yurgan. O'shanda qo'yni dalaga ko'rnoqqa qo'yib qo'yib, o'zlari o'choq qurib, ta'mirni ilab pishirib yegan. Qozon patir shuna. Qozon patir kelib chiqqan. Kelib chiqqan. Hozir ham shu choponlar qirda shu non qila olmaydi, kapada yurganda qozon patir qo'yibdi-da. Tandir yo'q-ku chunki. Bu keyin kechgacha och qoldirmaydi, to'q yurasiz. Kuchli bo'ladi, sariyoq bilan yesangiz. Demak, pishgandan keyin o'rtasiga sariyoq solib yeysiz, sindirib bosib yesangiz rosa shirin bo'ladi. Mana tomoshabinlarimiz ko'rishingiz mumkin, men yopgan non qanaqa chiroyli chiqibdi. Chiroylimi? Rahmat, qo'lim kuyib qoladi, tezroq qo'yishim kerak. Endi bunga, demak, sariyoq solamiz. Bu ko'p emasmi? O'rtasiga? Juda ham zo'r bo'lsa kerak, hid bir ham xushdam. Dildoraxon, endi mazasini ham bir ko'ring, qilgan mehnatingizni. Qani? Bosib yedi-da buni aslida. Buni keyin bunaqa bosib qo'yadi-da, keyin eriganiga olib yeydi. Ermasda yesa ham bo'ladimi? Bo'ladi. Yo, o'zi issiqligidan erib ketyapti. Juda mazali. Oling, marhamat siz ham. Oling, men qilgan yeb ko'ring nonim. Xuddi o'zim ham qilgandek. Gulchaxon opa, menga bugun qozon patir yopishni o'rgatganingiz uchun tashakkur etaman. Men albatta men uyga borib, kichkina bir qozonimizda yopib ko'rishga harakat qilaman. Kelib turinglar bizning zominimizga qozon patir yeyishga. Buni sizlarga sovg'a qilaman. Rahmat kattakon. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat.
Menimcha Jizzax viloyatiga tashrif buyurgan har qanday sayyoh o'sha Jizzax somsalarini iste'mol qilmay bu yerdan ketishmasa kerak. Biz ham hozir o'sha Jizzaxning quchoq somsalarini qanday tayyorlanishini o'rganib ko'rishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Qormay, yaxshimisiz? Men ismim Dildora. Jizzax viloyatida mehmonman hozirgi kunda. Mana shu Jizzax viloyatining somsasini qanday tayyorlanishini o'rganish istagim bor edi. Menga bugun o'rgatasizmi? Hozir o'rgatamiz. Ha, matematikdan. Jizzax somsasini qilaman. Ishga yarayotganlar sizlarga hammani ko'rsatamiz. Ishni nimadan boshlaymiz? Ishni zuvaldan boshlaymiz. Zuvaldan boshlaymiz. Men sizga yordam beraman. Demak, avvalo qo'l qoplarni taqib olamiz. Bu xamirni qachon qilgansiz? Akira, bu qizlar qilingan bu xamir. Oshishi kerakmi? Oshishi xamir emas. Demak, ma'lum bir qismini olib. Olib, pasal yerga qo'yamiz. Ancha kuch kerak bo'lar ekan-a bunga ham. Jizzaxni somsalari ancha yirikniki bilan ajralib turadi-da. Demak, buni bir hajmi bormi, qanchadir miqdorini qo'yib olasiz. Hajmi bor. Qo'rdamizda tarozda. Bitta zuvalasi necha gram bo'lishi kerak? 145. Ha, 145. Demak, uyda Jizzax somsasini tayyorlab ko'rish istagi bo'lgan bekajonlarimiz eslab qoling. Demak, bitta zuvalangiz 145 gramni tashkil etishi kerak. Oldim mana plita qo'yamiz. Kesilgan xamirni. Plita qo'yib, mana uni qo'y. Bunoncha qilamiz bu yerda. Mustahkam qattiq xamir shakliga keltirilishi kerak ekan-da. Shunday qilib qo'yamiz oldin. Bo'sh bo'lib qolsa nima bo'ladi? Nima tandirdan tushib ketadimi? Bo'sh bo'lsa tushib ketadi. Brzeli besh bo'lib. Olamiz, ko'pirib ketamiz, kamiza bo'lamiz. 145. Nima uchun aynan 145 gram bo'lishi kerak? Nima uchun? Brzelik mas 160, 165 emas, nima uchun 145 gram? Endi hajmi qaraymiz, so'zlarga aloqa qarab ko'ramiz uni. Qalin yuqoriga qarab o'pamiz. Demak, 145 gram me'yorda bo'ladi shunda. Tushunarli. Aziz tomoshabinlar, ko'rib turganingizdek, xamir ancha qattiq. Qattiq bo'lishi kerak ekan-da. Shunday, shunday. Ana shuni qilib aylantirib. Ha, mana shunaqa aylantirib. Tomoshaga bitib turamiz. Demak, siz barvaqt turib kelib qamoq olib qolasiz. Ha, shunday. Nechida ish vaqtingiz boshlanadi? Ertalab 6da kelamiz. Ertalab 6da kelasiz. 6da kelib xamir qorasiz. Xamir qilib zo'lama narsalarni tayyorlaymiz-da, somsani yopamiz. Juda yaxshi. Bir kunda nechta somsa yopasiz? Taxminan hozir 500-600 ketadi. 500-600. Hozir qish mavsumida menimcha somsa yaxshi ketsa kerak. Yo'q, naborat ekan. Ha, nega? Yoz issiq bo'ladi, odamlar uncha somsa yegisi kelmaydi-ku. Ayni ko'cha sovuqda, mashinada yurmay ketmagan bo'lsa. Tushunarli. Havo ochiq tursa yaxshi ketadi, havo ochiq bo'lsa. Havo ochiq bo'lsa yaxshi somsa yeyiladi. Aha, juda yaxshi. Zuvalalar qancha dam oladi? Zuvalalar 15-20 dam oladi. Dam olgandan keyin ochamiz. Zuvalalar mana tayyor bo'lgan zuvalalarni endi ochishni boshlaymiz. Ha, demak yoya boshlaymiz. Ha, dam oldirdik. Mana yoyib. Unga bilar, ustidan ochamiz. Yana bitta. Ha. Uy, juda qattiq u. Demak, bizda ko'pincha qatlamali somsa qilinadi-da. Eshitishim bo'yicha bu Jizzax viloyatining somsalari shunisi bilan ham mashhurki, juda yupqa bo'ladi. Demak, yaxshilab dam oldirish kerak, to'g'rimi? Shunday. Chetni yupqaroq yoyish kerak-a, menimcha. Yupqa bo'ladi, chetchasi. Bu tasqa qalinroq bo'ladi.
Kitkası yok ama bunlar, bunlar farklı o çağrına. Demek bu maşğulat özü gereşe küçük talep kılarken. Zerikip gitmezsiniz mi? Canınızı getirip gitmez mi? Halkın bu kılı maşğulat kılarken. Ya canınızı getirip gitmez. Yaşık var size. Ya yaşık var mısın? Korup durganın bizdeki aziz tomoshabinlar men hali bir dona yoy bo'lmasimlar. Uchinchi zuvalani yoyaptilar. Yaxshi. Mana endi xamirlarni yoyaylik. Endi tuz joyiga o'tamiz. Demak endi tugamiz. Endi tugamiz. Menikini bir tekshirib ko'ringchi. Qalinligi yaxshimi? Ha, yaxshi. Rahmat. Ana tayyor bo'lgan zo'lalarni aralashtirib, qo'rib olib, ziravorlarni qo'shamiz. Qo'shamiz. Aralashtiramiz. Hammasini qo'shib, yaxshilab aralashtiramiz. Marmokka bo'ladi bu taomni. Ha, bir kun oldin marinovka qilib qo'yasiz. Marmokka bo'ladi. Bu nimani go'shti? Mol go'shti. O'zingiz ochingizni ochaymiz. Nimaga bizga mana bunday tarozilar kerak? Tarozi gram masalliq solinadi. Jizzax somsasiga 500 gram masalliq solinadi. Boshlaymiz ha, unda ishimizni. Tuk koraman. Somsa tukşki onak usta mas mı? Ha? Ama yar makka bir şey mi? Bu yok tarafı ne? Yar bir şey. Parçayı çıkamayın bu soruyu mahçıya. Bunu katta somsa hiç hem tukup korma gelmen. Siz ne için de organ gelmesin? Sakrama ki? Biz iki ay içeri organ gelmesin işte. Ha? Ben uz uçatı var aslında çünkü ana kabul mahçı. Oldu oldu. Ben şimdi yapayım ona. Çıkkan falışlar çıkayım da kökü dolarasız. Ya da tüyü dökü dolar. Bu konusu koyu olmaz gerek. Koyu olmaz dediğiniz gerek. Koyu olmaz gerek. Bana bunda tüyü daha. Ha? Hani o yapastı. Kim? Boş koyama. Boş koyarsın ya. Boş koyama. Hiç neresi kımıydı? Ya işte ben koyarım. Açılıp gittik o. Yopisha berar ekan da, qancha ishlov bersa xamirga shunchalik moslasha berar ekan. Ha, shunday. Mana sovzalarimizni mana tugib oldik. Aha, tugib oldik. Keyingi jarayonga o'tamiz, yopish jarayonga o'tamiz. Demak, tandir tomon yo'l olamiz. Qani ket. Oldingi yopilgan somsan o'rni bor ekan-a. O'sha o'rniga yopib qo'ysa bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi. O'rgatdingmi? Somsani olaman. Olib suvlayman. Mikrofon ochib turasiz. Ha, somsani shunda suvlayman. Qandir ichiga tushdi. Yo, tushmas qarshi. Qan tayi xullo, xullo bo'ladi. Yaxshi xullo. O'rniga yopaman, o'rniga. Yo'q, yo'q dedi. Yopar, yopar, qo'lmas yopar. Qattiqroq yopish kerak. Ha, qattiqroq. Ha.
Ekrem aka, rahmat kattakon. Endi ichkarida pishini kutamiz. Mana azizlarimiz, Jizzax somsasi o'zining mazaliligi, yurikligi va albatta to'yimliligi bilan juda mashhur. Bilasizmi? Orangizda Jizzax viloyatiga sayohat qilganlar bo'lsa, yaxshi bilishadiki, o'sha Jizzax viloyatidagi aynan qipchoq somsasi juda mashhur. Hozir yonimda Ruhiddin aka rahmatov o'tiribdilar. O'sha qipchoq somsasini tayyorlanishidan boshlab to o'sha mijozlarga yetkazib berguniga qadar Ruhiddin akani mehnatlari juda katta bo'ladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi, rahmat, xush kelibsizlar. Tadbirkorlik faoliyatingiz haqida bizga qisqacha ma'lumot berib o'tsangiz, chunki teletomoshabinlarimiz, sayohatchilar qipchoq somsasini juda yaxshi bilishadi. Tadbirkorlik faoliyatimizni 1991-yil dadamlar somsaxona qilib ochishgan. Shu yuritib kelib, mana ancha o'zgarishlar qilib, mashhur bo'lib somsamiz. Somsamiz mashhurligi katta, to'yimli, xamirlari, go'shtlari shirin. Eng avvalo mehr somsada, mehrda ishchilarimiz hammasi mehr bilan qilib, bizani eng yutug'imiz bu go'sht mahsulotlari o'zimizdan chiqadi, sifatli. Toza mahsulot. Halol. Ko'p odamlarga biz xamirimiz ham yoqadi, yo'qa. Buni shunday deb o'ylayman menimcha. Bir kunda qancha go'sht mahsulotlari ketadi? Bir kunga 200 kilo chiqadigan buqa navasini yetkazamiz. Qo'y, bitta qo'y ketadi, jiz qilib. Ruhiddin aka, bundan tashqari biz eshitishimizga qaraganda o'sha qipchoq somsalari chetga yuboryapsiz ekanda. Shu haqda ham bir to'xtalib o'ting. Bu o'zimiz yurtdoshlarimiz, bilasizmi, O'zbekistonda emas, Amerikada, Rossiyada, Turkiyada, Germaniya, butun dunyo bo'yicha sayohatda yuradi, kimdir musofirchilikka boradi. Ular bizlarga internet orqali buyurtma berishadi. Biz ularning buyurtmasini jo'natamiz. Bizda qadoqlab, chiroyli upakovka qilib, bizda turizm dasturiga kirgan. Shuning uchun bizani butun O'zbekiston emas, butun dunyo bo'yicha mehmonlarimiz bo'ladi. Ularga somsani o'z sifatini yo'qotmasdan qanday holatda bo'lsa, o'shanday qilib yetkazib berishga harakat qilamiz. Juda yaxshi. Amerikaga yetib borgunicha bir sifati buzilmaydimi? Uni tartibi somsa uziladi, sovitiladi, xolodilniklarga solinib, keyin jo'natiladi. Yerga borgandan keyin pechkadami, gazdami o'zlari chiroyli qilib isitib olsa, sifati yo'qolmaydi. Mana shu qipchoq somsalarini bu yerdan jo'natmasdan o'sha yerda yopib ko'rsa bo'lmaydimi? O'sha yerda tashkillashtirsa bo'lmaydimi shuni? Biz bu narsani boshqa davlatlarni gapirmayapki, bu Toshkentda o'zida ham 3-4 marotaba qilib ko'rdik, oshqamadi. Chunki menimcha shu havosiga bog'liqmi? O'zimizdagidek Jizzaxda qilganimizdek bo'lmadi. Toshkentda o'zida. Endi boshqa davlatlarda menimcha qiyin deb o'ylayman. Jizzaxning havosi yetishmaydi, qayerda bo'lmasin, to'g'rimi? Menimcha shunday, Jizzaxning havosi, Jizzax somsasiga bog'liqli taraf bor deb o'ylayman. Mana somsamiz ham keldi. Endi buni bir tatib ko'rsanglar, o'zingiz ham aytasiz. Shirinligini. O'zini yeyish tartibi. Birinchi e'tibor bersangiz, pol tovuq. O'zimizning milliy tovuq. Buni o'zida yeysiz, tam boshqacha. Oddiy tarelkada yeysiz, tam boshqacha bo'ladi. Tishlab yeydi bir xillar. Unda ta'mi chiqmaydi deb o'ylayman. Birinchi avvalan bor. Buni vilkada emas, qo'lda. Bo'ldi. Birinchi yorasiz. Nega avvalan bor? Sariyog' bo'lmasa mol ozgina qo'yib. O'z ichida yog'i bor-ku, yana quyiladimi? Yo, bu boshqacha ta'm beradi. Bu nimani yog'i? Pista yog'i bu. Kimdir sariyog', kimdir pista yog'i ishlatadi. Bu ta'mini o'zgartiradi. Hozir Jizzaxga bo'lgan sayohatimizda men shu narsani tushundimki, Jizzaxliklar juda ham sariyog'ni yaxshi ko'rishar ekan. Sariyog'ni yaxshi ko'rishadi. Hamma taomlariga sariyog' qo'shishar ekan, shuni tushundim. Shunisi bilan shirin bo'ladi. Shunisi bilan shirin bo'ladi. Qanimda yoqimli ishtaha. Yoqimli ishtaha. Rahmat. Juda mazali. Haqiqatdan-da yupqa.
Ruhudan kim ben uzun ham uyda somsa tayyorlab turaman, lekin bugun o'zim uchun yangi somsa tayyorlash texnologiyasini o'rgandim. Buning uchun sizga albatta yordam berganingiz uchun, mehmondorchilik uchun minnatdorchilik bildiraman. Tadbirkorlik ishingizda ulkan muvaffaqiyatlar tilayman. Rahmat. Tushkunsiz yana bir bor. Rahmat, sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Rahmat. Men pastda turganimda shu narsani sezdimki, yuqorida yurgan alxarlar uncha ko'rinmas ekan. Gözünü böyle ok kesersen var mı maşinin içine? Barım kep falan. Benimce bu yerde bazım böyle yaptı şekilli. Sizinkinin tavuşu çıkma yaptı. Ha, tavuşu çıkışı gerek. Ha. Bunun için müzikası varmış gerek de bari bir.